dinimiz yengillik dinida azizlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan anas roziyallohu anhu rivoyat qilyaptilarki yassiru tuassiru bashshiru tunaffiru bu turli yo'nalishlarda kelgan hadis muadi ibn jabal yamanga ketayotganlarida islomni yoyishga o'shanda aytilingan undan keyin umumiy qilib aytilingan hadislardan biri payg'ambarimiz nima de deyaptilar yassiru yengillatinglar vala tuassiru qiyinlatmanglar bashshiru bashorat beringlar vala tunaffiru nafratlantirmanglar bu nima degani desa dinimiz o'ziga xos qur'on va sunnat bilan yengillik dini o'tirib tikka turib namoz o'qi odam o'tirib namoz o'qishi mumkinmi mü? o'tirib o'qolmayotgan odam yotib o'qishi mumkin kasal inson ro'za tutmasligi mumkinmi mü? bu dinimiz yengilligida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qur'on va sunnati aytilingan bo'lsa qanday bo'lishidan qat'iy nazar shuni yuzda yuz qilishlikka majbur demayaptilarda balki yengillatinglar imkoniyat bergan yo'llarni ham aytinglar deganlar bir safarda sahobalardan biri boshlaridan jarohati bor edi havo sovuq edi o'zlaridan peshvo bo'lgan ha ko'proq dinni yaxshi biladigan sahobalardan biridan so'radilarki men junib bo'lib qoldim g'usul vojib bo'lib qoldim lekin havo sovuq boshimda jarohatim bor tayammun qilsam bo'ladimi dedilar u kishi nima dedilar yo'q dedilar suv bo'lsa tayammun qilolmaysan cho'mil g'usul qil dedilar haligi sahoba sahabe, u sahobaning fatvosi bilan cho'mildilar va ertalab halok bo'ldilar vafot etdilar bu xabar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetib keldi shunda rasululloh haligi fatvoni bergan odamga sahobaga aytdilarki o'ldiribsanku dedilar o'ldirib qo'yibsanku dedilar ya'ni haligi sahobaga tayammum qilish mumkin edida chunki uni boshida jarohati bor edi havo qattiq sovuq edi sovuq vafot etgan haligi sahoba shu uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yassiru dedilar oson qilinglar tuassiru qiyin qilmanglar dedilar